Xo'p, insonni qarzga botirib tutga tikib qo'yadigan 3 ta odat bor. Realniy o'zimni boshimdan o'tgan va shuning uchun hozirgi молодежьlarga как maslahat qatori aytib o'tib ketaman. Birinchisi, har bitta narsadan bahona qidirish. Ishlamoqchimisan, oyligi oz ekan, sharoitim yo'q, tanishim yo'q, vaqtim yo'q, xullas har bitta narsadan bahona qidirasan. Mana shu qidirgan bahonang seni dangasa qilib qo'yadi, harakatdan to'xtatib qo'yadi. Ikkinchisi, telefonga qaram bo'lib qolish. Kechasi bilan 4 soat, 5 soatlab Instagram, TikTok qarab quchulab o'tirasan, qarabsanki, ertalab tursang, uje energiya yo'q, ishga borging kelmaydi, выходной olasan, ertasi kuni bu narsa yana повторно qaytalanadi. Qarabsanki, oylik oladigan vaqt какой-то kopeyka pul olasan, na расходingga, na boshqangga yetkiza olmasdan tubga kirib o'tirasan. Uchinchisi, kreditga allashish. 15 ming, 20 ming kredit olasan, kopeyka pul smelo yopib qo'yaman deb o'ylaysan. Qarabsanki, kredit harom. Ustiga prosent qo'shiladi. Qarabsanki, 6 oy, 7 oy umring problema bilan o'tadi, to'la olmaysan. Qarochi tubga kirganing shu bo'ladi. Bu narsani kategorически yo'q qiladigan bo'lsang, rivojlanasan, o'sasan, oldinga qarab harakatlanasan. Tak что bu narsani yig'ishtirish kerak.